Qadrli do'stlar, mana yangi установка mizga chiqib ketyapmiz. Alta Plus 6000 seriya Quattro profillarimizdan tayyorlangan plastmassa romlarimiz. Antratsit simiga monand biriga bir qora oynalardan foydalanib, juda ham chiroyli ravishda taxlab berganmiz. To'rt ko'z fasonlarda taxlandi ushbu romlarimiz. 1.40ga 1.60 standart deraza, 10 ta bir xil deraza romlarimiz xudo xohlasa установка ga ketyapti. Заказ lar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Доставка, установка xizmatlarimiz bor. Aloqaga chiqsangiz, kelishilgan hollarda sifatli qilib yasab beramiz. 1 metr kvadrat narxi, azizlar, 900 ming so'mdan boshlanadi, aziz do'stlar. Kimga qanday savollar bo'layotgan bo'lsa, заказ lar bo'layotgan bo'lsa, nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Aloqaga chiqsangiz, kelishtirib, sifatli qilib yasab beraveramiz. Agar eshiklar bo'ladigan bo'lsa, 11lik balkon variantlardan mana bunday chiroyli eshiklarimiz, dublet tereskalarimiz ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kelishilgan hollarda sifatli qilib yasab beraveramiz. Bir tabaqali eshiklarimiz ham bor. Xohlasalaringiz, mana oshmoshlarni o'zlaringiz e'tibor qilishlaringizni so'raymiz. Pastiga ikkita, tepa qismiga uchta, beshtadan oshmoshlarni ham juda chiroyli qilib taxlab qo'yyapmiz. Qulf kalitlariga отдельно e'tibor qilishlaringizni so'raymiz. Katta Akfani qulf kalitlarini qo'yib berganmiz. Ikki qavat paket oynalari bilan tayyorlab beryapmiz va premium variantdagi 7000 seriya plastmassa romlarimiz ham tayyorlanmoqda seximizda. Ko'rishlaringiz mumkin, juda ham baquvvat 7000 seriya 5 kamerali profillarimiz juda ham ideal ravishda. Premium variant xohlayotgan akalarimiz uchun mana shu цвет va mana shu romlarimizni tavsiya qilib boramiz. Aloqaga chiqingizlar, kelishilgan hollarda sifatli qilib yasab beraveramiz. Ichkarida esa paket jarayonlari boshlanmoqda. Mana ko'rib turgan oynalarimiz oqqa йодовый paket oynalarimiz tayyorlanadi. Xudo xohlasa, mana shu tashqarida turgan 7000 seriya plastmassa romlarimizga mana shu oynalarni chiroyli qilib paketlarni qilamiz. Paketlarimiz чисто qilib artilib, mana oyna suvlari va mana shunday qog'ozlar bilan artiladi va germetikalari ko'rishingiz mumkin. Полностью germetika bo'ladi, azizlar. Terlamasi 100% kafolat bilan qo'yib beramiz va paket dorilarimizni ham sizlarga ko'rsatib berib o'tamiz birdan. Mana paket dorilar ichiga solinadi, azizlar. Ko'pchilik mana shu narsani solmaydi. Shu oynalarni terlamasligiga asosiy sizlarga mana shu narsa xizmat qilib beradi. Butillarimiz hammasiga ichlariga dorilarni solib yig'ib berganmiz. Agarlar xizmatlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Samarqand viloyati, Pastdarg'om tumanidagi. Hozir sizlarga birdan lokatsiyasi bilan ko'rsatib berib o'tamiz. Xo'p, Juma dehqon yarmarkasini svetoforidan ko'rishingiz mumkin. Mana savdo majmuasi, yangi qurilgan здание. Bu tomon Sovxoz Budiyonga ketadigan yo'ldagi seximiz, azizlar, ko'rishingiz mumkin. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kelishilgan hollarda sifatli qilib, hamyonbop narxlarda xarid qilib olishingiz mumkin. Bemalol aloqaga chiqasiz degan umiddamiz. Hammaga sog'lik, salomatlik.